185 ming so'mini farzandingizni bemalol xursand qilsangiz bo'ladi. Bitta telefonni berib, ko'zining nurini ketkizgan yaxshimi yo bunaqa multfilm qahramon o'yinchog'ini olib bergan yaxshi bo'ladi. Qarang, ham devancha bo'lar ekan, ham kreslocha bo'lib o'tirib, o'qalanib, qiziqib bemalol o'tirishaveradi. Sentfonlari ham yaxshi ekan, xo'p. Eng asosiysi dastlabkilar kelishgan oldida bo'ladi. Buning har xillari bor ekan. Misol, o'rdaychalik, boshqa-boshqacha multfilm qahramonlari bor ekan. Endi sizlarga aytadigan bo'lsam, albatta assortiment ko'p. Xo'p, aka, buni narxini nechta pul qilib beramiz? Bu nima deyiladi? Buni o'sha lulka deydi, o'sha eng oxirgi model, televizorlar ham bu yonga bo'lmaydi. Pastga bo'ladi. 0 dan 1 yoshgacha bo'lgan bolalar uchun mo'ljallangan. 5 xil skorost ishlaydi. Past baland. 5 minut, 10 minut, 15 minut avtomatik o'chadigan funksiyalargacha bor. Bu alla aytadimi, aytmaydimi? Bu telefonga bluetoothga ulanadi, bemalol alla qo'yib qo'ysa bo'ladi. Qur'on qo'yib qo'ysa ham bo'ladi. Bo'ladi. Bolalar uchun. Ha, zo'r ekan. Shu tomonlari yaxshi ekan. Xo'p, bu dastlabkiga ham udobniy ekan-a? Dastlabkiga qilib qarpiga solib, ixcham qilib chiqarib beramiz. Xo'p, yangiliklardan aka, mana shu yangilikni ham ko'rsating. Egzay niyat qilganlarga bo'lganlarga. Dron klassikam biz. Bu qanaqa modeli? Bu modeli dron klassika deydi, 2 zalliga. Sifati ham zo'r, ko'pchilik istab yurgan, ko'pchilik so'rashadi. Zontilari ham zo'r ekan. Zontilari ham zo'r ekan. Ishlab qo'ysa ham bo'lar ekan. Bu yana ham taklanib ketaveradi. Yana ham ixcham bo'ladi. Klassika so'raganlargacha, mana udobni. Kinilo firmaniki, o'sha eng sifatli materiallari ham yaxshisidan, bolalari original bo'lgan. Sifati zo'r. Mashinaga udobni qilish uchun qanaqa qilish kerak? Ixcham yig'iladi. Mana, hozir ko'pchilik so'raydi. Oilaviy aylan. O'm mana. Kichkinagina bo'ldi. Chamadon ham bo'lar ekan, yetarlidi. Yetarlab ham ketilar. Safarlarga chiqsa ham zo'r ekan aka. Yevropaga misol boshqa joylarga ketayotganda qiynalmasak. Yo'yilish ham juda oson. Nechta pul qilib beramiz aka? Bularni 700 ming sotib turganmiz. Oxirgi narxlari sketkadan 650 ming so'mdan qilib beramiz. Qilib beraveradi. U yonidagi nima endi aka? Bu o'sha eng oxirgi modelda chiqqan ham stulchi, ham lulkali modelimiz. Qadonka ham deyilaveradi. Lulkali stulchik deydi. O'sha bu elektronika. Elektronika. Masofadan boshqaradigan pultlar ham bor. Tevratda. Bola uxlataveradi. Buni past baland bo'lar ekan, nomerlari ham bor ekan. Mana oldinlari chiqib, patnichlari baqa oldinlari. Ha, o'qallangani ham zo'r ekan, dopni. Yo'llamachalar. Putlar bor, masofadan boshqaradi. 220 ga ishlaveradi aka. 220 ga ishlaydi. Xo'p, necha pul qilib beramiz buni? Buning narxini oxiri shu 140 dollar qilib beramiz. Qilib beraveradi. Bu yonidagi nima endi aka? Bu Bars Hedino, ham talakar bo'ladi. Orqasi mana yonda knopkalarni bosilsa, orqasi ko'tariladi. Orqasidan bola uchun etalab yurish uchun juda qulay. Zo'r ekan. Oyoqlari qo'yganda pastda joylari bor ekan. Xo'p. O'g'irlab qo'ysa orqasidan sudrab yurishaveradi. Muzika, o'yinchoqlari bor. Bemalol bor ekan. Xo'p, necha pul qilib beramiz? Necha puldan boshlanadi? Bularni narxi o'sha 170 mingdan boshlanadi, 400 minggacha. Bu haydanogan bo'lsa, o'sha aksiyada oxirgi narxi 280 ming so'm qilib beramiz. Bu samokatchamiz. Bu samokatimiz 2 yoshdan 6 yosh, 7 yoshli bolajonlar uchun mo'ljallangan. Rollari temirli, balonlari ham yonadi. Balonlari yonadi. Kechki. Orqa balonlari ham ikkitadan. Ikkitadan. Buni past baland qilsa bo'ladi. Past baland bo'ladi. Xo'p, necha puldan boshlanadi? Buni 150 ming so'mdan boshlanadi, 400 minggacha. Buni narxi aksiyada 150 ming so'm qilib qo'yganmiz. Xo'p, bularimiz chi aka? Bu klassikamiz ikkitaligi avtokresloligi. Teknum firmaniki, sifati juda chiroyli, yaxshi. Mana yondagi cho'ntakchalari, sumkalari. Nur qaytaradi. Nur qaytaradi. Ha, nur qaytaradi. Ha, optovlarda boshqa sumkalar ham bor, sumkalar ham katta sumka. Mana mashkalarga sumkalar ham. Sumkalari orqa oldiga o'tadi. Zar ekan. Ichkasini mana knopkasidan bosilsa. Bu misol endi alohida ko'tarib olganda to'g'rimi? Juda qulay. Mashinaga qo'yib ketadi, ko'tarib olgan. Ko'tarib ketaverar ekan. Eng asosiysi buni balonlar ham rezinali bo'ladi. Mana mana yonini amalzator yumshoq. Mana tagida buni qo'shimcha yana narsalar bor, bolajonlarimiz pampersdan birsini sotib olgan kiyimlarni solganlar. Kvartirada yashaydiganlarga zo'r ekan. Bolangiz qulayotgan bo'lsa, uyg'otmasdan tepaga olib chiqaverasiz. 5-chi etajmi, 10-chi etajga shart ko'tarib olib chiqdi. Klassikasiz pastda qolaverar ekan. Ko'tarib olib chiqish hojati yo'q. Necha pul qilib beramiz aka? Buni 130 dollar sotib turganmiz. Shu aksiyadan oxirgini 125 dollarga qilib beramiz. Qilib beraveradi. Xo'p, detski mashinalarimiz eng arzoni necha puldan boshlanib, necha pulgacha ketaveradi aka? Eng arzoni mana 70 dollardan boshlanadi, og'i 400 dollargacha katta kichikligiga qarab narx o'zgaraveradi. O'zgarib boraveradi. O'zgarib boraveradi. Keladiganlar bo'lsa, kelib shu yerdan ko'rib olib ketsa ham bo'laveradi. Shartlari olib ketishsa ham bo'ladi. Dastlabki xizmatlarimiz ham bor. Kelishgan holda bo'ladi. Kelishgan holda. Kelmasalaring ham kartadan to'lov qilib qo'ysalaring, uylaringgacha xudo xolisa kelishgan holda dastlabki qilib beriladi. Safarda yurgan mijozlarimiz uchun dastlabki qilib beramiz. Sovg'a salom qilib, nomidan misolda o'g'lini otlarini yozib, tufaylari deyilib, chiroyli qilib beriladi. Har qanaqasiga kelishsa bo'ladi. Kelishaveradi. Hop, biz hozir qatdamiz aka.
Namangan shahar Chorsu. Xo'p. Keling endi men bir qator o'zim bitta video qilib fondni ko'rsatib beraman. Keladiganlar bo'lsa, shu ko'rib turgan narsalarni bemalol tanlasalaring bo'ladi. Hozir men tashqaridan bitta kelsam, xo'p, klientlar kirishida o'zi his qilaveradi. Kelib tashqaridan ham tanib olishadi. Mana. Xo'p, asosiy svetofor, asosiy svetofordan kelasiz. Kelganingizdan keyin mana har xil mashinachalar olib chiqib qo'yishgan. Bemalol kirib kelasiz, mana joylarni ham ko'rsatsam bo'ladi. Yonida go'zallik saloni bor. Kirib kelganingizda qolgan narsalar ham bor ekan. Abdulmash aka mana shu yerdalar. Xo'p, ichkariga kiramiz. Kirganimizda kattagina joy. Undan tashqari ko'rpa to'shaklarni ham bemalol xarid qilib kelsalar ham bo'lar ekan. Xo'p, mana bir yoshdan ko'rsataman. Ko'raverasizlar mana. Buni 7 yoshdan bir adashmasam 20 yosh undan katta odamni ham ko'taraveradi bular. Vers yaxshi 85 kilogacha aka. Ko'taraveradi mana. Bemalol ko'rsalaring bo'ladi. Mana bir yoshdan sekin, shashilmay video qo'yaman detski mashinalarni. Hop, bu tomonda mana motosikletchalar ham bor. Siz oqtarib yurgan narsalar bo'lsa, shu yerdan rasmga screenshot qilasizda, akalarimizga Telegram, WhatsAppdan tashlab berasizlar. Chiroyli qilib pulni bersalaring, chiqarib beriladi. Kolaskalarning xili bor. Turetskiy deysizmi, boshqa deysizmi, hamma modeldan bor ekan. Hadyonkalarda ham har xil assortimentlari bor. Mana bu tomonda oho, assortiment ko'p. Shuning uchun bir boshdan mana video qilib ko'rsatib qo'yapman. Bu tomonda kichkina uch g'ildirakli vespetlar bor, mana sug'a salomlarga ham otchalar bor. Undan tashqari naqa hadyonkalarimiz bor, yana kravatchalar bor, tevratelyon. Mana ko'rsalaring bo'ladi. Juda ham zo'r mana. Undan tashqari vespetlarda ham sportivni 7 yoshdan aketora 70 yoshgacha ham qilib berishaveradi. Sportivnilari ham bor mana, ko'rsalaring bo'ladi. Undan tashqari bag'da detski mebellar bor ekan. Keyin oshxonalarga o'qalangani naqa narsalar ham qilib berilar ekan. Chiroyli qilib bu patnaslari ham bor ekan mana. Kimga zarur bo'ladigan bo'lsa qilib berilaveradi. Eng asosiysi qo'shni davlatdagi akukalarimizga ham kelishgan holda chiroyli qilib chegaragacha olib beriladi. Musofirda ishlayotganlarga ham to'liq o'rni qilasiz, uyingizga sizni nomingizdan chiroyli qilib chiqarib beraman. Kolaskalarda ham xilli bor ekan. Yosh bolalar zerikmaslik uchun noqonchoqlari ham bor ekan. Zo'r. Mana sizlarga assortiment. Har xil turdagi, har xil model, har xil firmalar, o'z samokatlarda ham kattalari bor ekan. Xo'p, bo'lmasam biz pastda nomerlarni qoldiramiz. Telegram, WhatsApplar bor. Aloqaga chiqing. Ravshanbekdan oldim sizlarning chiroyli qilib qilib berishadi. Kommentariyada xato kamchiliklar bo'lsa yozib olasizlar. Keyingi videolarda to'g'rilab ketishga harakat qilamiz. Xo'p, qarindosh urug', aka-uka, sinfdoshlar guruhpasiga podlis sahifasi degan umiddamiz. Bemalol telefon qilsalaring bo'laveradi.